Oy bola. Sen qachondan beri odamlar bilan bunaqa gaplashadigan bo'lding? Tur joyingda. Senga hali hech kim o'tirishga ruxsat bergani yo'q. Hadi. Nima siz o'sha yalang'oyoqni mendan ustun ko'ryapsizmi? U xizmatkor. Man sizni o'g'lingizman. O'g'lingizmi? Ey bola, agar mani pulim bo'lmasa sen kimsan o'zi? Ha? Nonko'r? Men ham kambag'al bo'lganman. Sani tilingda yalang oyoq bo'lganman. Yoshligimda ertalablari o'qib, kechki payt yuk tashuvchi bo'lganman. San o'zi mehnat nimaligini bilasanmi bola? Ertalab kechgacha uxlab, kechalari esa qanjiqlaring bilan yurasan. Bo'ldi. Men bu narsaga chek qo'yaman. Senga endi pul ham yo'q, meros ham yo'q. Tushundingmi? Ayb o'zimda. Seni ortiqcha erkalatib olganman. Bugundan boshlab merosdansan, butunlay mahrumsan. Hadi, ne unaqa deyapsiz? Axir men sizni o'g'lingizman-u. Yagona o'g'lingiz. Bilasiz, men siz uchun hamma narsaga tayyorman. Ha bola. Pulsiz qolishdan qo'rqyapsanmi, ha? Siz meni to'g'ri tushuning. Bu axir hammasi bu sizni butun umrlik mehnatingiz-ku. Man chos, man oilaviy ishimizni davom ettirmoqchiman. O, xameleon. Bunaqa o'yinlaring endi menga o'tmaydi. Mayli-da. Meni kechiring. Ha. Siz xohlagan o'g'il bo'la olmayapman. Sizdek otaga munosib farzand bo'la olmaganimdan men o'zim aybdorman. To'g'ri, siz haqsiz. Munosabatda bo'lishim kerak emas edi. Men hozir borib o'sha kuryerdan o'zim uzr so'rayman. To'g'risini aytsam, bitta gap aytmoqchi edim. Sen olov bilan o'ynashyapsan. Chiqqan joyingga tiqib qo'yaman, tushundingmi? Mana endi seni rostakasimiga ehtiyot bo'l.